Hammaga salom. Bolalar, hozir ikkinchi o'yinga o'tdik. Shu bilan bugungi video tugaydi. Hammaga salom. Давай. Oldingi o'yinni ko'rdinglar. Hozir ochilib qoldi. Yana hozir yig'iladi va chirillaydi bu safar. Sal kamroq gapirarsan balki. Ukam karlama, hozir tishlab tashlayman o'yinni. Yirtib Gulshan haj bo'laman. Aslan. Balin удар 170. Real ko'rdinglar, bitta удар ga teshilib qoldi lekin. Bu sen qoida bo'yicha bitta o'yinchini olib tashlashing kerak. Sen kuchlisan вообще. Do'stlar, madotdi bu shapaloq qo'ydi. Qilma manga. Qilma manga. Tushundingmi? Bolalar, Man sana o'rning 117, ularga 120. Bospacha desak ustiga. Do'stlar, tishlab go'shtni uzib olaman. Men bolalar orada ovoz video chiqarishim mumkin. Endi bilmayman, har xil chiqaraman deb. O'shanga давай boshlayman. Hozir bu safar yomon alam qiladi. Ay do'stlar, alam qilsin, alam qilsin. Bitta alam qilsin. Alam qilsin. Voy! Voy voy voy, do'stlar, ol ol ol. Ya ne. So'kinma, ming marta aytdim. Do'stlar, uni nimaga so'kam deyishganmi? Tushunmadim, chekingan. Voy! Agar mana cho'tidan o'tib ketganda Rayan hech kim olmasdi. Voy, Ekitike, saru beringlar Ekitike'ga. Ekitike de. Ekitike nima farqi bor? Tikitaka. Voy! Bitta atakimni qilibman. Voy do'stlar. Ana pressing qilmasam ham menga koptu kelaveradi. Mani koptu yaxshi ko'rib qolganda. Voy do'stlar, nima qilyapti menga? Voy bilat. Voy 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 voy. Ey, yo'q, yo'q, faqat gol emas, yo'q faqat. Yo'q! Kirlataman. Golni qaranglar, bolalar. Ray orada zo'r turyapti, orada musor turyapti. So'kinma, jonga tegding. Давай do'stlar, shuni olib o'tib ketaman, javob beraman. Nima dedim men? Unaqa bo'lmadi, bu bel. Orada qo'yib berib turibman. Qo'yib berma. Voy. Bo'lmas, bo'lmas. Voy, Timber, vaqtingga Timber bor. Yaxshi. Zo'r, zo'r, zo'r. Keyin tishlab olaman. Yana menga. Baqirma. Bolalar simakandan o'tolmaydi bu. Kino o'tolmas ekanmi? Kurtuvani olinglar bolalar bugunda. Kurtuva shu. Do'stlar, timsayim ko'ramiz. Chir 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 qilib beradi. Endi ko'p tomonda. Meni akam o'zidan ko'rsin. Pressing qilmaymiz. Просто koptu kelishini kutamiz. O'zicha. O'zi zo'r bu nimani qoyillatib beradigan-da. Do'stlar, gol gol ko'ramiz. Ana revansh. Ana revansh senga. Revansh olaman. Bolalar bugun UFC Mobile ko'p chiqishini xohlasa like, obuna bosib qo'yinglar. Bosib tashlanglar prям. G'oz Timber. Uni nima bu do'stlar? Voy! Voy, nima tushib qo'yapti? Uzatishim kerak hujumni. Balki comeback qilarsan. Bu ikkinchi marta berdi gol uryapti. Yaxshi. Ikki gol bo'ldi, bo'ldi. Birinchi gol. O'z pressingidan chiqib ketish kerak. Pressing. Bo'ldi. Qo'rqyapti bular. Nima ji bo'lsa? Jam hozir yugurib kelishadi, baqirma. Mayli endi yutqizib qolsin shu. Nima deyapti? Hozir o'yin yakunlanmasa o'zim qo'yaman. Chiqa! 2-1. Do'stlar, o'yinni qo'llab tashladi. Yana nima qilinganmi? Mana shu o'yin aqlimga Давай, yana bitta o'yin hozir. haqiqiy o'yin. Bo'ldi. Bola bundan men revansh olaman aytdim. Hayotda do'stlar bilan bir marta ikki omad keldi. Endi ikkinchi omad mumkin. Yaqinni chiqardi. O Ryan teshilishini ko'ryapsanmi? Ko'ryapmanmi? Birga bir chiqib chiqaveraman sonni. Kurtuvan davri keldi. Bo'ldi, boshqa hech kim emas. Tilla qoldi, kurtilla olib. Ay, do'stlar, nima bo'lyapti? Bola Kurtuvan maslahat beraman sizlarga. Mana buni qara. Do'stlar, hozir ko'ramiz. Bo'ldi, o'tkazar bilan tezroq o'yin. Azizini qotirib tashlayman buni og'zima. Chirlaydi. Oyoqqa burchaga yig'laydi hozir. Og'zi ochiq qiladi, lekin yig'lab oladi. Ko'z yoshlayapti deydi. Yo'q. Men har doim sendan bot ko'p-ku. Bilaman, qirolman bu o'yinni. Botsan-da, botlarga birinchi kirib qo'yadi. Sen botsan, men oldingi o'yinchisiman FIFA'ni. Do'stlar, nima botdaman-da. Ikkinchi marta gol beryapman. Yo'q. Kanavaro O'zbekiston treneri qaytardi. Bo'ldi, qo'rqila. Smakan. Pas beradi javob. Endi o'zidan ko'rib o'tay endi. Oti, but. Oo, Kurtuvani mana buni qaranglar, bo'ldi. Hali karyerasini tugatsa afsona bo'ladi bu. Bola buni ham Kurtuvasi bo'lgan, tiqib yuborganda bu. Chillataman hozir. Xomchi. Bola bundan chiqdi. Bor Grimaldo joyingga qaytib ol. Voy, ozgina qolgandi. Narsa chest ko'rdinglarmi? Uni endi nima ko'ray? Ey, men omadim kelmaydi mani. Bu o'yin senga hech qanaqa qo'l bermayman. Haqqa, ukam, qaqqa rostsan. Betagov. Aboronasi yaxshi bo'ldi-da, Betagov. Jon hamzalasi. Bola ko'rganinglar-da. Do'stlar, birinchi marta ikki marta. Voy, Kurtuvani davri keldi. Ayoqdan aylantirdim. Bilmasam gol bo'lardi mana. Voy, Soboslay. Ikkinchi taym intrigaga boy qilamiz. Ham yuruvchilarni tashiymiz. Ana menga like bosyapti. Bu ukamiz kibr emas. Men ko'p kelishini kutaman. Pressing qilsam bo'sh zonalar ochiladi-da. Qanaqasi bunaqa moment bitta bo'ladi-yu. Ya man necha marta qilganimni bilasizlarmi? Futbol tarixidagi eng zo'r momentlarni. Betagi. Penalti gol olmayapti. Tupoyman, koptoga o'ynayapman. Yo'q faqat yo'q. Yaxshi. Cannavaro, shoshmaymiz. Просто pressing qilsang bunga ishlaydi-da. Shuning uchun jim o'tirib, mana bundoq. Yo'q. Uy, voy, спасает. Qanaqasi boydan beri man olmadim deyapti. Uni kelmaydi, chunki omadsiz bu bola. Kim omadsiz? Endi asabimizni omadsiz. Yotqizib qo'yish nima? Nech pul bo'lyapti yot? Nima? Lenski. Ne so'ksan? So'kma. Necha marta aytdim, so'kma deb. Mashinasi gol urib ketaman o'zi. Faqat tursa omading kelyapti. Mana buni qara, Nazario, Ronaldo. So'kinmay o'ynayin, bo'ldi. Bola uzr so'ra so'kinganingga. Yo'q, do'stlar, ozgina suhbat qildik. Bu asabiylashsa shunaqa-da. Voy, Cannavaro. Oddiy o'ynayapman. Bu Bolalar, bugungi video yetadi. Hozir Do'stlar, endi qo'yib berdim, bitta o'ynaylik. Kurtuvani olishlarni. Yo'q, bo'ldi. Maqtdan oshib ketyapti. 15 minutdan oshsa qo'yilmaydi. Do'stlar, bo'ldi. Buni YouTube kanalimga neydi? Follow berdim unga. Ko'rasizlar. Jinni qilaman. Hammaga.